Mana bu Samarqand viloyati Shirin massivini maketi. Bunaqasi O'zbekistonda bo'lmagan. Eng dahshatli proyektlardan bittasi. 600 gektarga yaqin maydonda quriladigan sohil, suv yonida quriladigan proyekt. İçida hamma xil binolar bor, biznes sentrlardan tortib, mana bu eng chiroyli masjidlargacha, maktab, bog'cha, katta stadion. Undan tashqari bu massivda eng o'ziga tortadigan tarafi bu massivni bu yerda mana bu suv, Zarafshon daryosi oqib o'tgan. Mana bu most va bu suv. Hozir yangi shaharda qurish ishlari boshlanadi. Agar kimga qiziq bo'lsa, tez orada shu shahardan uy yoki o'zingizni biznes markazingizga ega bo'lishingiz mumkin.